2025 yil 25 iyun sanasida karmen noklarimiz kalta bo'yli bo'ladi, karli bo'ladi, pulkarli. 1 metrga 5 metr sxemada ekilgan. Xuddi shunaqa bog' qilish niyatidagi bo'lgan do'stlarimiz bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Ko'chatdan ko'paytirib qo'yganmiz. Navi karmen, xudo xohlasa yana 5 kun, 10 kunlik holat qoldi. Pishish vaqtiga eksportga ham, ichki bozorga ham eng zo'r ketayotgan noklarimizdan. Hosilini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Bu yil 3-yili biz o'zimizni bog' bo'ladi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumanidan, kelib ko'rib olsanglar ham bo'laveradi. Zakaz olishni boshlaganmiz. Telefon raqamlarimiz 90 kodi bilan 833 98 68. Bundan tashqari barcha turdagi, barcha navdagi mevali ko'chatlarimiz ham bor. Shaftoli, o'rik, boshqa turdagilari ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarga yetkazib berish xizmatlari bilan, xudo xohlasa, noyabr oyidan bog' qilish mavsumi boshlanadi. O'shanda yetkazib beramiz. Bog'da ekib berish sxemasi, boqqa shakl berish sxemalari ham bo'ladi обязательно. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna tugmasini bosib qo'yamiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar.